Akalar, mana Yakat qishlog'iga ko'chma hammomimizni kelib qo'ydik, mana ishlatib. Aristolar mana ishlayotibdi. Suvlarimiz tushyapti mana. Ko'rishlaring mumkin. Ana shu tepaga 500 talik bochka qo'ydik. Ichkaridan nasoslar qishda muzlamaydi. Bexavotir ishlayveradi. Ha, shu burchakka nasosni o'rnatdik ana. Tomdan chiqarib, ba'zan tushadi, u yerda отходный suvimizniki bor. Xullas kalom, bitta mana. Mana bu ana suv tushadigan joyi, quduq emas. Yoqqan bo'lsa, laykni bosasizlar.